Assalomu alaykum hammaga. Mana biz, xudo xohlasa, shu Instagramda, YouTube'da yangi kanal ochib, shu chorva sohasida shu kanal ochdik. Dorper qo'ylari degan. Xudo xohlasa, kimga dorper qo'ylari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh qo'ldan kelganicha chiroyli dorperlar qilib berishga harakat qilamiz. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l shaharida. Xudo xohlasa, mana qo'zilashni boshlagan qo'ylarimiz, inshaalloh, mana kimga qanaqasi kerak bo'lsa, xudo xohlasa, bor. Faqat 3 oylik, 4 oylik urg'ochi erkak qo'zilarimiz yo'q, faqat 7 oyliklarimiz bor. Xudo xohlasa, bundan buyog'iga inshaalloh shu kanalni rivojlantirish uchun har kuni video qilib tashlab turishga harakat qilamiz. Kimda qanaqa savol javoblar bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga oldindan rahmat. Salomat bo'linglar.